Bizani Dankamiz judayam qattiq charchadi. Hali uni kichkina rosa yalaverib, yalaverib, erkalaverib, erkalaverib holi qolmadi. Oxiri eshikning tagiga borib yotyapti. Boyagi qaramaysanmi, Muaz desam, уже qaytib kelmadi oldimga borku. Ey, chaqalog'ingga ham, boshqasiga ham dedi shekilli borku. Endi yotibdi, charchab, holi yo'q уже buni. Moy, bola qaraysanmi? Нянька lik qilasanmi? Ola Hindiston bo'lib qarayotganding-ku. Yotishni qaranglar. Muazni вкусняшка si tugab qoldimi? Muazni. A? Holi yo'q buni, holi yo'q. Hech narsa yeyishga ham, ichishga ham holi yo'q. Bechora bolam. Hozirgi bolalar to'polonchi bo'lib ketgan, eplab bo'lmaydi, xuligan hammasi moy. San kichkina paytingda bunaqa bo'lmagansan, a, o'g'lim? Yotishini, qo'llarini. Rosa chiroyli bo'lib ketadi bu o'g'lim. Moy. Uxlayapti. Yomon charchabdi bu bolalik ketidan.